Kim sevip kim sevilmay armonlar içre keter Kim kuvanç kimler alamda manzili sarı yeter Bu hayat ummonida kimler juftin izlaydi Vatan gado bolib kim arosatda bozlaydi Kimdir mehr ulaşıp oramadan keçedi Ozganing baxti uchun biz sotdimiz sojada Hayot davom etar Davom etar hayot Muhabbatimizdan yarasin asli bu dunyo Hayot davom etar Orzu bo'lsin qanot Lazzalarimizni mehrga Oye, sizga nima bo'ldi? Oyjon, sizga nima bo'ldi? Yuring, yuring, qani yuring. Hech narsa o'tib ketadi qizim. Xo'p, yuring. Keling, bu yoqqa o'tiring. Keling. Mana bu yerga o'tiring. Mana oyjon suv ichib oling. Yaxshimisiz oyjon? Yo, doktor chaqiraymi? Yo'q, kerak yo'q. Shu qandli diabet degani umrim oxirigacha tinch qo'ymaydi shekilli. Davolanishingiz kerak oyjon, vaqti bo'ldi. Doktor aytgan, har 6 oyda davolaning deb. Davolanishga pulni qayerdan olamiz qizim? Meni o'ylamagin. Hal sog'ayib ketasiz oyjon. Bu kunlarni ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Ilohim, aytganing kelsin qizim. Roshan, yaxshimisan? Ha, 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 bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bugun oboramiz, ha, ha. Xo'p, xo'p, xo'p. Qanchadan ekan? Ha, ha, ha. Hammasi joyida bo'ladi. Ha, yetkazamiz. 1 million 550.
Aha, hop hop. Gaplashamiz, hop hop, hop. Qizim, hali qo'ng'iroq qilaman. Umida. Sen bu yerda nima qilyapsan? Sendan so'rayapman, bu yerda nima qilyapsan? Nimaga kelding ishxonamga? Men ishlagani keldim. Umida, hazillashyapsanmi? A? Nega hazillashaman dada? Gapim rost. Hozir direktor kelsalar gaplashaman. Qabullariga yozilganman. Hech qanaqa direktor bilan uchrashmaysan. Tezroq bu yerdan ket. Men ishlashim kerak. Oyimning mazasi yo'q. Davolatishimiz kerak. Yo'p-bo. Oyingni qachon mazasi bo'lgan o'zi? Tug'ilgandan beri kasalman. Umida hozir seni ko'rsa ishxonadagilar noto'g'ri tushunadi. Meni sharmanda qilma, ket bu yerdan. Mendan uyalyapsizmi, dada? Dada dema meni. Bu yerda dada dema. Kimdir eshitib qolsa noto'g'ri tushunadi. Bo'pti, menga qara. Senga pul beraman. Keyin ketasan. Pullaringiz kerakmas. Qaysarlik qilma, pulni ol. Kerakmas dedim-ku. Jahlimni chiqazma, pulni olginda ketgin. Ket bu yerdan. Bu yerga boshqa qadamingni bosma. Ketmayman. Senga gapiryapman, qizim. Qani, bu yoqqa yur. Dada. Dada qo'yib yuboring. Yur. Dada, nima qilyapsiz? O'zim kuzatib qo'yaman. Dada. Qani. Tinchlikmi, aka? Tinchlik, tinchlik. Haligi. Assalomu alaykum. Bu, valaykum assalom. Haligi. Yaxshimisiz? Keling, xizmat. Men ishga kelgandim. Ha, kecha siz bilan telefonda gaplashgandik. Ha. Xonamga yuring. Dori olsam ro'zg'orga qiynalib qolamiz. Qizim ham hali ishga joylashgani yo'q. Kechasi bilan qiynalib uxlolmay qoldim. Qon bosimim ham ko'tarilib ketganman. Hozir olsam keyin ro'zg'orga yetmaydi. Mayli, keyin olarman. Bekot. Sen nega men aytganimni qilmayapsan? Bu yerdan ket dedim senga. Men ishga kirdim. Shaxsan direktor meni ishga oldilar. Endi har kuni shu yerda bo'laman. Bu nima degan ish yetmay turdi o'zi? Sen ataylab oyingga borgan-a? Meni ketimga tushish uchun yuborgan-a? Oyim bu firmaga ishga kirganimni bilmaydilar. Yolg'on gapirma. Mening eng katta xatoim oyingga uylanganim bo'lgan. Nima dedingiz? Menchi? Men ham siz qilgan katta xatomanmi? Sekinroq gapir. Seni yaxshi ko'raman. Lekin Maqsuda bilan baxtli yasha olmadim. Ajrashishga majbur bo'ldim, qizim. Yo'q. Siz oyimni tashlab ketdingiz. Kasalxonalarda tashlab ketdingiz. Qanchalar qiynalayotganimizni bilsangiz edi. Sekinroq gapirsang-chi. Bro, eshitmasin. Odamlardan uyalyapsizmi? Bu yerda obro'li, amali baland insonsizda. Lekin dada, siz xudbinsiz. Faqat o'zini o'ylaydigan, oilasidan voz kechgan xudbinsiz. Umida, sen baribir hozir meni tushunmaysan. Yaxshi, bu yerda ishlama. O'zim senga qancha pul kerak bo'lsa, mana men beraman. Minnatli pullaringiz kerakmas. Umuman kerakmas. Endi bitta joyda ishlaymiz. Endi meni har kuni shu yerda ko'rasiz.
Umida. Umida, to'xta sen-chi. Kiring. Qalaysan, akajon? Yaxshi. Xo'sh, ishlar qalay ketyapti? Opa. Hmm? Siz ham bu firmada rahbarsiz. Bunaqa bemalol yurishlarni yig'ishtiring. Xodimlarni ko'z o'ngida subordinatsiya buziladi. Buni menga qizig'i yo'q. Uning ustiga o'lib ishlab nima qildim? Shu vaqtgacha ishdan hech kim o'lmagan. Yoqmasa bu yerdan keting. Ukajon. Menga nima qilishni o'rgatma. O'zim bilaman. Yo, dadamga aytaymi? Ha, bo'pti, xo'p. Oilamizda eng aqllisi o'zingsan. Dadamga tortganman-da. Qara-ya. Xullas, oldinga nega kartamga kam pul tushayotganini bilganini kirgandim. Shuncha pul yetmayaptimi? Mm-mm. Axir meni xarajatlarim ko'p. Anavi Botirni boqyapsiz-da, to'g'rimi? Bas qil. U seni pochchang bo'ladi. Hurmatini joyiga qo'y. Endi bu pochcham bilan qancha vaqt yasharkansiz? Shahriyor, piching qilma akajon. Aytganimni qil. Har holda bu firmada men ham ishlayapman. Ko'ryapman. Zo'r ishlayapsiz. O'zimni mehribon akajonim. Ha, bu yerda sendan boshqa meni yana kimim bor? Ota-onamizni bilasan. Dubaydan beri kelishmaydi. Ha, sabr qil, balki men ham ketib qolarman. Xullas, pulni tezlashtir. Birinchi ish kuning yaxshi o'tdimi, qizim? O'rtacha. Endi qayerga kirganingni aytarsan. O'zing hammasi hal bo'lganda aytaman degandingku. Bitta katta firmoya. Rostdanmi? Katta bo'lsa, ishing ham ko'p bo'lar ekanda qizim. Qiynalib qolmaysanmi? Qiynalmayman, oyijon. Xavotir olmang. O'zingizning ahvolingiz yaxshimi? Dorilaringizni ichdingizmi? Yaxshi oldim. Oldim. Qizim, sal o'zimga kelib olsam, men ham ishlayman. Hozir ishlashingizga keragi yo'q, oyijon. Mana men joylashdim-ku. Oya? Oyijon, nima bo'ldi? Yana tobingiz qochdimi? Dorilaringiz joydami? Yo'q, yo'q. To'xta, qizim. Kerak emas. Nega? Qon bosimingiz oshgan-ku. Rangingiz ham boshqacha. Dorilaringizni vaqtida ichishingiz kerak. Qizim, dorixonaga chiqmadim. Nega chiqmadingiz? Puliz yetmadimi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Bo'pti, men hozir issiq choy damlab beraman. Siz damingizni oling, xo'p? Xo'p, xo'p. Xo'p, qizim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke. Yaxshi dam oldingmi? Zo'r. Nega erta kelib oldingiz? Uyg'onsam ketib qopsiz. Ishga vaqtida kelish kerak-ku. Rosaya mas'uliyatlisiz-a. Karima. Ukayni bilasan-u. Tish qayrab turibdi.
O'zi firmani tezroq o'zingga olsang bo'lardi. Dadam hali nomimga o'tkazib beradilar. Shahriyor baribir Dubayga ketadi-ku. Shunaqa degan? Usmon aka. Ovqatlangani chiqmaymizmi? Bu nimasi? Taqillatgandan keyin darrov kiradimi? Kechirasiz. Bu xonani tozalash ulgurmaganim uchun shoshib. Yangi kelganmisan? Chiq xonadan. Oh, Dovdir. Eshityapsanmi? Chiq dedim. Tavba. Yangi shekilli. Shahriyor shunaqa dovdirlarni ishga oladi o'zi. Shunaqa shekilli. Hali shu xotinga onamni almashdingizmi? Umida, senga nima dedim? Bu yerdan ket. Dada, oyimni nimasi yomon? Ayba qand kasalligiga uchraganimi? Siz qaytanga ularga suyanch bo'lib davolatishingiz kerakmasmi? Nega tushunmaysan, bu yerdan ket. Ajrashib, boshqa xotin bilan yashayapsiz, to'g'rimi? Sigaro gapir. Aqling yetmagan ishga aralashma. Endi tushundim. U boyvachada. Oyimning pullari yo'q. Shuning uchun voz kechdingiz. Qanaqa tushunmaydigan qizsan? Oyim bilan boshqa yasha olmasdim. Kelajagimni oying bilan tasavvur qila olmasdim. Menchi? Men taqdirim nima bo'ladi? Shuni o'ylamadingizmi? Sen endi kap-katta qizsan. Yo'lingni o'zing topib keta olasan. Meni endi senga keragim yo'q qizim. Balkim, rostdan shundaydir. O'zing ketasanmi yo? Nima? Meni haydab solasizmi? Bu yerda ishlashing xavfli. Siringiz ochilib qolishidan qo'rqyapsiz. Xavotir olmang. Men endi xuddi begonalardek yuraman. Bu qizni nima qilsam ekan? Nima qilsa bo'ladi? Boshqa ilojim yo'q. Ancha o'rganib qoldingizmi? Ha, ancha o'rganib qoldim.
Nimadir yordam kerak bo'lsa, bemalol so'ravering. Bilasizmi, o'zi sizni yoningizga kirmoqchi bo'lib yurgandim. Nima masalada? Bemalol aytavering. Uyda oyim kasallar. Davolatishimiz kerak. Shunga maoshimni oldinroq bera olasizmi? Qanaqa kasal? Qandli diabet. Har 6 oyda davolanishlari kerak. Shunaqa deng. Qo'limiz kaltalik qilib, davolanish vaqtini o'tkazib yubordik. Shunga biroz og'irlashib qoldilar. Demak, kasal xotinini tashlab ketgan. Nomard. Ha, Usmon aka, tinchlikmi? Shahriyor. Stolim ustida bank hujjatlari turganda, yo'qolib qopti. Topolmayman. Qayerga yo'qoladi? Axir muhim hujjatlar-ku. Men ham hayronman-da. Qidirmagan joyim qolmadi. Xonaga mendan boshqa hech kim kirmasa? Yangi kelgan qiz. Sen ertalab xonamga kirganmiding? Ha, men hamma xonalarni tozalab chiqqanman. Stol ustidagi hujjatni olmadingmi? Men hech narsaga tekkanim yo'q. Aldama. Sendan boshqa odam kirmagan bo'lsa, xona doim yopiq tursa, kim olishi mumkin? Olganim yo'q. Shahriyor. Menimcha shu qiz olgan. Uni ishdan haydash kerak. Bas qiling. Ko'rmasdan bilmasdan birovga tuhmat qilmang. Sezib turibman, mana shu qiz olgan. Men hujjatlarni nima qilaman? Qayerga olib boraman? Bo'ldi bas, Usmon aka. Men bilan yuring, gaplashib olaylik. Nega bunday qilyapsiz? Meni bu yerdan ketkazish uchunmi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Usmon aka, bu nima tomosha? Tushunmadim. O'z qizingizga tuhmat qilgani uyalmadingizmi? Men hammasini bilaman, Usmon aka. Umid aytdimi? Buni ahamiyati yo'q. O'zi opam bilan munosabatlaringizga qarshi edim, lekin u qaysarlik qilib sizni tanladi. Siz uyda kasal xotinidan voz kechib kelgan bir nomardsiz. Shahriyor, o'ylab gapir. O'sha hujjatlar bu qizga nima kerak? Ishimizni tushunmasa, o'ylab topgan xilingiz o'tmadi. Bu qiz bundan keyin shu yerda ishlaydi. Karima eshitdi, jazavasi tutishi mumkin. Opamga o'zim aytaman. Siz suvdan quruq chiqasiz, xavotir olmang. Axir har doim shunday bo'lgan. Keyin kecha gaplashib olaylik. Men Karima bilan turmush qurganman. Xohlaysanmi, xohlamaysanmi, buni tan olishga sen majbursan. Bilaman, siz bilan erkakcha gaplashib bo'lmaydi. Hozirgi voqeani esa unuting. Ha, Umida, tinchlikmi? Nimaga yig'layapsiz? Men hech qanday hujjatlarni olmaganman. Menga ishoning. Umida, sizga ishonaman. Nima bu? Ishdan bo'shash haqidagi ariza. Bo'lgan voqeadan keyin baribir meni bu yerda ishlatmasangiz kerak. Umida, bu ishingiz bilan aybni bo'yningizga olyapsiz. Meni qo'limga kiramas. Kim nima deb o'ylasa o'ylaversin. Shoshmang. Men sizni ishdan bo'shatmadim. Dadangiz bu yerda sizni ishlashingizni xohlamayapti.
Hakikaten bilasiz mi? Bilaman. Opam keyin bu haqda aytdi. Nega u bu yerda ishlayapti? Ukang hammasini aytmadimi? Nimani aytish kerak? Siz oxirgi paytda o'zgarib qolgansiz. Sezyapsizmi? Karima. Ke jonim. Dubayga ikkalamiz ketaylik. Shahriyor shu yerda qolsin. Ish ko'p, ishini qilsin. A? Yo'q. Men ota-onamni oldida bir daqiqa ham yasha olmayman. Qolaversa ular har bir qadamimni nazorat qilishadi. Usmon aka, qo'ysangiz shu yerda qolamiz. Unda Shahriyor tezroq ketsin. U sizga biror narsa dedimi? Senga bo'lgan gaplarni yetkazdimi? Endi jigarimda aytadi. Bu qizni tagini quritadi. Siz buni o'ylamang. Balki ishlagani yaxshidir. Haqiqatni sen ham, Shahriyor ham bilasizlar. Hech qachon. Uni har ko'rganingizda mana shunaqa mehringiz jo'shib turadimi? Kerak emas. Ketsin. Qanday kelgan bo'lsa, xuddi shunday daf bo'lsin. Xullas, u bu yerda bir daqiqa ham ishlamaydi. O'zim hal qilaman. To'xta. Umida senmiding? Ha, menman. Bu yerdan tuyog'ing shiqilladi. Men ishdan ketmayman. Direktor bilan gaplashganman. Nima? Qani bu yerga yurchi? Qani bu yerga kir? Xush kelibsiz. Shahriyor, hoziroq mana buni yo'qot. Opa, o'zingizdan ketmang. Qo'yib yuboring uni. Qo'y yuboring uni. Bilib qo'y. Bu yerda men ham xo'jayimman. Aytganimni bajarasan. Opa, bu qiz bechoradan nima ayib? Meni bu yerda ishlashim shunchalik malol kelsa. Ketganim bo'lsin. Umida, to'xtang. Umida. Qo'yaver, ketaversin. Nima qilasan bu farroshni? Boshqasi topilar? Opa. Nega bunchalar xudbin bo'lib ketyapsiz? Bu nima deganing? O'sha Usmon ham xudbin, bilib qo'ying. Kasal xotinini tashab sizni oldingizga kelgan. Bir marta xabar ham olmas ekan. Erkak kishi bo'lib sizni etagingizga yopishib yashayapti. Nima? Kelib-kelib qayerdagi bir nomardni tanladingiz. Umida uni qizi. Onasi uyda kasal. Peshona terisi bilan shu yerda ishlab pul topmoqchi. O'z otasi unga tuhmat qilib bu yerdan ketqazmoqchi. Siz ham uni nog'orasiga o'ynayapsiz. Barakalla. Opajon. Senga nima bo'ldi qizim? Nega yig'layapsan, a? Oyi. Dadam menga tuhmat qildilar. Qanaqa tuhmat? Dadang senga nimaga tuhmat qiladi? Men dadam ishlaydigan firmaga ishga kirgandim. Xonalarida hujjatlar yo'qolgan ekan. Sen olgansan deb. Yig'lama qizim. Sabqay ko'z yoshing ketsin. Nega dadang ishlaydigan joyga bording? Nega? Ularni qaytarmoqchi edim, oyi. Qizim.
endi deden qaytmaydi. Bekorga urunma bola. O'zingni qiynamagin. Oya, nega siz meni qiynalmasligimni o'ylaysiz? Nega dadam shuni o'ylamaydilar? Qaytanga bizni qiynaydilar. Sizni ham kasalligingizni bilib turib nega bizga yordam bermadilar? Bo'ldi. Siqilma qizim. Xudo xohlasa bu kunlar ham o'tib ketadi. Men ham sog'ayib ketarman. Senga ham tashvish bo'ldimi bolam? Dadamdan nafratlanaman oyi. Unday dema, unday dema. Baribir u seni otang qizim. Nega shunchalikka bordingiz? Ayolingizning kasalligini nega yashirdingiz? Karima, men uchun maqsuda yo'q, yo'q endi. U haqida gapirishni ham istamayman. Tushunyapsanmi shuni? Lekin u bilan 20 yil birga yashagansiz. O'rtada umida bor. Siz ulardan voz kechganingiz bilan o'tmishingizni unuta olasizmi? Qanaqa o'tmish haqida gapiryapsan? Agar uni o'zgartirishni iloji bo'lganida edi, Maqsudaga umuman uylanmasdim. Mana men yoningdaman, Karima. Axir o'zing shuni xohlagandik-ku, jonim. Ikkalamiz yana har doimgidek birgamiz. Nega qayg'uryapsan? Nimaga menga unaqa qarayapsan? A? Chunki men ayolman. Hozir ularni tushunib turibman. Siz erkak kishisiz. Bizni qalbimizdan o'tgan tuyg'ularni siz qayerdan ham tushunardingiz? Meni kim tushunadi? Meni kim tushunadi? Bir umr ko'nglingda yo'q ayol bilan birga yashash qanchalik og'irligini bilasanmi, Karima? Karima. Haliga Shahriyor bilan gaplashdingmi? A? Sizga meni boyliklarim kerak. Karima, endi tushundim. Siz muhabbatga loyiq emassiz. 20 yil bir yostiqqa bosh qo'ygan ayolini, o'z farzandini seva olmagan inson meni qanday sevsin? Meni tinch qo'ying. Hayotimdan ham butunlay chiqib keting. Karima. Ey. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oying yaxshimi? Umida, kim ekan qizim? Assalomu alaykum. Karima, sizmisiz? Pulni oling, davolaning. Xudoyim dardingizga shifo bersin. Xudo xohlasa sog'ayib ketib, ko'rmaganday bo'lib ketasiz. Sen nega bugun ishga bormading? Ertaga ishga chiqib, yaxshi qolinglar.
Oyini ehtiyot qil. Bizdan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Omon bo'l. Yur ketdik. Yur. Hayot davom etar. Davom etar hayot. Muhabbatimizdan yarasin. Mehr gern.